Cuma kunida atir sepib kelinglar. Bu sunnat, xushbo'y bo'lib g'usl qilinglar. Hatto bizning ustozimiz aytadilarki, ayollaringizga aytinglar, jumaga ketayotganda mana bu oyoqlaringizdagi paypoqlaringizga ham atir sepib qo'ysin. Chunki sizning oyog'ingiz tegi bittasi sajda qiladi. Undan yomon hid kelmaslik kerak. Yomon hid, masalan, jumaga keladigan bo'lsanglar, piyozlar yeb kelmanglar. Og'zingizdan ham shirin, xushbo'y narsalar kelib turishi kerak. Noringa qo'shib piyozni kelib, bu yerdan butun farishtalar qochib ketadi. Yomon yomon hidni yomon ko'radi. Ya'ni quritilgan baliqlar yeb kelmanglar jumaga. Jumaga pokiza bo'lib og'izlarni chayib, misvoqlarni qilib, atirlarni sepib kelish kerakki, musulmon odam yonidagi kishiga ham, farishtalarga ham hidi bilan ham azor bermaslik kerak. Ba'zi bir odamlar bir yilda ikki marta bir g'usl qiladimi, yo'qmi? U keyin jumaga kelsa bo'lmaydi sizlar. U g'usl pokiza, ayniqsa juma kuni, ish payshanba kuni kechqurunmi, agar ishga keladigan bo'lsanglar, pokiza bo'lib keladi. Musulmon odam qo'li bilan ham, tili bilan ham, hidi bilan ham, nazari bilan ham. Masalan, birovga yomon qarash ham gunoh. Tabassum bilan qarash kerak. Ha? Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam do'stingni yuziga tabassum qilib qo'yishing sadaqa dedilar. Nima degani bu? Bitta xudoya qilding dedilar. Buni tushunmaydi ko'p odam. Xumraymasligimiz kerak bir-birimizga. Xushbo'y yaxshi gapirishimiz kerak.